Assalomu alaykum Sardor kanal hurmatli tomoshabinlari, sizlar bilan men Islom Sardor. Demak, mana ko'rib turibsizlar, havo bir haftadan beri bozorlarda endi boshlaganimizda yomg'irlar yog'ib, hamma joylar suv. Bozorlar endi molni go'ngi bilan qo'yaverasiz endi, vashshi. Bu yerda bozorni ola olmadik va sizlarga mobodo Qirg'iziston buqalaridan mana kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir o nerede 5.5 milyondan 8 milyongacha kami bor buqachalar ham bor. Undan tashqari mana boqila turganlari bor. Farg'ona viloyati Yozyovonda turibdi. Mobodo tirik vesiga hozir narxlarini aytib o'tib ketamiz. Kelishilaveradi. Havo sovuq, yomg'irlar yog'ib, shuning uchun aybga buyurmaysizlar. Bozorlarda paka qo'ymay turibmiz. Xudo xolasa kelasi haftadan havo ochilib ketadigan bo'lsa, bozorlarni bosamiz sizlarga. Qani ketdik bo'lmasa, like hech qachon unutmanglar. Buqani ko'ringlar, narx to'g'ri keladigan bo'lsa, sizlarga yoqoradigan, bo'laveradigan bo'lsa, hammasi Qirg'izistondan keltirilgan. Bular boqmalar, boqila turganlar, ba'zilarini uje so'ysa ham bo'ladiganlari bor. Ko'rasizlar, yoqadigan bo'lsa olasizlar. Taklif bizdan, bu qaror qabul qilish o'zingizda. Mana Qirg'iziston buqalari, bu yerda aksariyat juda ko'pi kurakchini chiqarib bo'ldi uje. Kurakchini chiqarib bo'ldi va boqila turgan mana. Bulara hali boqish kerak asli, lekin boqila turgan. Hozir bularda kuniga taxminan 4-4,5 kilo atrofida kunjara yeb turibdi ekan. Shunaqa bo'lyaptimi? 4-4,5 kilo atrofida kunjara yeb turibdi va qolgani misol uchun mana atalar va boshqalar bilan oziqlanib turgan. Mana ular yangi baylangan. Xo'p, bu yerda o'rida mana semizlari ham bor ana. Mana shu yerda hozir semizlarni ham sizlarga bir qator ko'rsatamiz. Hozir ularni ham ko'rsatib o'tib, narxlar bilan tanishtiramiz. Demak, Qirg'iziston buqalari bo'ladigani qanchadan hozir? 34 ming, 35 ming shunaqa. 34 ming, 35 mingdan kelishilaveradi. Da. Kelishilaveradi, holatidan kelib chiqib. Da. Ya'ni mundaqa kichikroqlarichi. Kichikroqlar 35 ming. Aha, 35 mingdan. Oo, narx katta semizlari 34. Bular nechi kilodan nechi kilogacha? Manimcha aqlaro 5 kilolar ham bor. 5 kilolar ham bor. Hozir ulardan ko'rsatdim. 5 kilodan 5 kilogacha. Mana ular nechi kilo keladi mashinalari? Mashinalari 300 kilo bo'lsa kerak. 300 kilo. 280, 270, 300 kilo o'rtasida. Mana shu yerlar yangi boylandi. Ha, bular yangi boylandi. Narigilar eskilar. Sementalimiz ham bor. Va sementalam bor. Hozir bularni ham narxini mana eshitib o'tdingiz. Semizlar ham shunaqami? Semizlar ham. Semizlar ham shunaqa, hozir narxini aytib o'tamiz. Va undan tashqari mana ikkita semental bor. Ona qonida kelgan, ular ham. Ona qonida kelgan. Hozir bosh tomoni bilan ham ko'rsatib o'tamiz. Qanchadan? 41 ming, 42 ming yaxshi. 41 ming, 42 ming. Kelishamizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. 41 ming, 42 ming. Kelishamiz deyaptilar. Mana bu yog'ini endi sementallarni ko'rishlaring mumkin. Bular 1 yosharli atrofida. 1 yosharli atrofida. Xo'p, tirik vesiga aytib o'tadigan bo'lsak, bularni hozir 350 kilodan bemalol kelaversa kerak deb o'ylayapmiz. Mana bu hozirgini sherigi mana. Ikkalasi ham toza qonli semental. Ona qornida kelgan va bu yerda mana hozir mobodo zotga olaman deganlarga ham juda to'g'ri kelaveradigan holatida. Haqiqiy qon simmental mana olmoqchi bo'lganlar mobodo kimgadir qiziq bo'lsa, kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol. Va Qirg'iziston buqalarini hozir birgalikda sizlar bilan narga kattalarini ham ko'rsatamiz va o'sha aytib o'tganimdek 5.5 milliondan 8 milliongacha kami bor degan buqachalarini ham ko'rsatib o'tamiz. Va bu yerdagilar mana hozir 400 kilo yo'q yo'qdagi buqalar. Endi kattalari shunaqa hozir bedagisi. Mana endi bu yoqqa o'tdik. Bu yerda endi aytib o'tganimizdek 550 kilogrammgacha bo'lganlari ham bor. Semizlaridan mana xo'p, uju bular tashqariga mana bemalol bu yog'i haligi bahor deymiz-ku, bahorda endi mana issiqda semirishni boshlashdi. Xudo xolasa va endi boqmoqchi bo'lganlar uchun ham mana Qirg'iziston buqalaridan ham tavsiya qilib qolamiz. Kimda kim qiziqadigan bo'lsa, misol uchun kimdir Atirgul shaydosi, kimdir lola deganday, shunday mana sizlarga hozir Qirg'iziston buqasidan ham, Avlikol ham, Angus ham, Greenford ham, Belgalov ham qanday buqa chiqsa, ana shularda mana sizlarga taklif kirityapmiz. Endi avvalambor kimdir misol uchun Qirg'iziston buqadi, "Ye menga" dedi, "faqat Qirg'iziston buqalari kerak" dedi.
Sebebi ki o'sha Qirg'iziston buqalarini boqib baraka topgan o'sha odam. Misol uchun ko'pchilik mana Angus yoki mana Greenfordlarda boqadi. Endi kurashini chiqaray turganda o'sha 5 oy boqdim, bo'lmadi menga deganda kimdir misol uchun uni yaxshi ko'radi, kimdir buni. Xuddi o'shanda mana Qirg'iziston buqalaridan ham sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Mobodo kerak bo'ladigan bo'lsa, bular semizlarni qanchadan gaplashamiz aka? Semizlar 34 ming, nargilar 35 ming. Nargilar 35 ming, bu semizlar 34 ming da kelishilinadi. Tirik vesiga tarozlari bor. Tarozlarda ham bemalol tortib ko'rsa bo'ladi. Belar haqiqiy mana shu anchagina polvon ekan. Mana shu chiqsa kerak 550 ga bemalol. 550 mana shu ham bemalol chiqadi. Ana shvetslar, oq quloq, oq tumshuqlar. Mabodo qiziq bo'ladigan bo'lsa, u ozgina boqib turib, sekin o'zingiz yana buni semirtirish kerak hali. Boqiladigan. Va endi navbatda sizlarga hozir bu yerda semizlarni ko'rsatib o'tdik. Hozir oldilar bilan bir ko'rsatib qo'yamiz yemiy turgan joyidan. Ana, yuvoshligimiz bor. Tavakkal akam yana trenddalar mana. Yuvoshligini qarang bu yerda. Mana buqalarni oldi bilan sizlarga ko'rsatib qo'yibmiz. Va endi hozir yoshlarini so'raganlarga mana kichkintoylarni ko'rsatamiz sizlarga. Hozir bu kichkintoylar havo yomg'irligi uchun hammasi zagondan bu yoqqa ichkariga kirib oldi. Bu yerda endi ustilari ozgina ho'l bunday qilib qunishib turganiga e'tibor bermaysizlar, chunki tashqarida yomg'ir to'xtagan yo'q, sharillatib quyyapti. Shuni hisobiga bu yerda mana Qirg'iziston buqachalarini har xillaridan mavjud. Semiz, ozg'in. Bular kiraganda gaplashilmaydi, bular boshma-boshga. Turishiga 5.5 dan 8 milliongacha kami bor deb aytib o'tyaptilar. Kelishilinaveradi u yog'i. Kelib, ko'rib, yoqqaningizni ajratib olsangiz bo'laveradi. Mana kichkintoylari, bu yoqda mana kattalari. Mana har xillardan bor. 5.5 millionligi qaysi biri beda? 5.5 millionligi, ho'mi? Ha, mana kichkintoy. Ha, kichkintoylar. Ana shu kichkintoylar 5.5 millionligi mana. Ko'rishlaring mumkin. Mana har xilidan. Bu qizil ton ekan-da, qizil ton, ha? Mana buni oqlari. Bo'ldi, yomg'irga chiqarmay qo'ring. Bular o'zi yomg'irdan endi panaga qaytyapti. O, zagon deshigi. Ana shu tomon zagon tashqariga. Mana bu yerda mana yemlarni yishi mana salqinda turishibdi hozir. Mana yomg'irdan panaga o'tib olishi. Qirg'iziston oq quloq oq tumshuqlardan olmoqchi bo'lganlarga Qirg'iziston shvets parodalaridan mana olishingiz mumkin. Bularda yaxshi plus endi mabodo dalaga tashlayman deganlarga narxlari ham o'rtacha yo'lida. Buni yoki uyda boqaman deganlarga zagon tariqasida boqishingizni tavsiya qilaman. Bular zagonda juda ham yaxshi yuradi va yaxshi et oladi. Shuning uchun bular o'zi bo'shlikda yurganligini hisobiga zagonda boqishingizni tavsiya qilamiz. Xohlaganda keladi, yeydi, xohlaganda mana borib damini olishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun 5 tami, 4 tami, 2 tami, nechta bo'lsa, zagon qilsangiz nur ustiga alo nur bo'ladi. Mana qan kichkinalarga. Ha endi kattalarda sekin o'zingiz ya'ni iplab boqaverasiz. Dalapalaga bo'lsa ham uncha-munchaga suzishi bir-biri bilan hali qilavermaydi. O'zimiz novoslarga o'xshab, bunda qarasa sho'x emas. Shuni hisobiga bular anchagina yaxshi yetiladi. Yuvosh har tomonlama. Qiziqqanlar kelinglar, mana yozyovonda ekrandagi nomerga telefon qilsanglar, lokatsiyasini tashlab berishadi va u orqali bemalol gaplashishingiz mumkin bo'ladi.